Bolalar, 6-darsimizga xush kelibsiz. Bugun bizda qiziqarli mavzu. Muloqotimizdan adovat tilini kamaytirish yoki yo'q qilish uchun nima qilish kerak? Qani, boshladik. Shunday qilib, biz endilikda adovat til nima ekanligini, nima uchun ishlatilishini, kimga qaratilganligini, undan foydalanish uchun qanday javobgarliklar borligini bilamiz. Bugun biz adovat tilini qanday tanib olishni va undan foydalanishning oldini olish usullarini ko'rib chiqamiz. Adovat tili bizning muloqot doiramizda shunchalik keng tarqalganki, ko'pchilik uchun bu tanish va odatiy holga aylandi. Bunday hollarda har bir inson axloqiy mansubligi, e'tiqodi, jinsiy va gender hissiyotlari, yoshi, ma'lumoti, maqomi, yashash joyi va boshqa xususiyatlaridan qat'iy nazar adovat tilining obyektiga aylanishi mumkin. Adovat tili o'ziga xos leksik vositalarga ega, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri, ochiq yoki yashirin nutqiy tajovuzkorlikni ifodalaydigan va salbiy baholashni o'z ichiga olgan so'zlar, iboralar. Agar biz umumiy shiorlar yordamida zo'ravonlikni oqlaydigan so'zlarni, zo'ravonlik yoki diskriminatsiya uchun to'g'ridan-to'g'ri yoki yashirin chaqiriqlarni eshitsak, ko'rsak yoki o'qisak, demak, biz adovat tiliga duch keldik. Masalan, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda ayollar va qizlarga nisbatan zo'ravonlik to'g'risidagi jurnalistik nashrlarga berilgan izohlarda bunga o'zlari aybdor so'zlari bilan tavsiflangan juda mashhur izohni uchratishingiz mumkin. Bunday nutq burilishlari adovat tili namunasidir, chunki bu zo'ravonlikni oqlash hisoblanadi. Bugungi kunda alohida siyosatchilar yoki oddiy fuqarolardan tarixiy diskriminatsiya va zo'ravonlik harakatlarini oqlash so'zlarini, ma'lum bir etnik guruhning kriminallik holatlari to'g'risidagi bayonotlarni tez-tez ishitishimiz mumkin. Bunday nutq ham adovat tiliga tegishli. Mamlakatimizning har qanday ijtimoiy fuqarolik guruhining xorijiy fuqarolik, siyosiy va davlat tizimlari bilan ularni obro'sizlantirish maqsadida aloqalari ham adovat tilidir. Moddiy boyliklarda har qanday etnik guruhning nomutanosib ustunligi, hokimiyat tuzilmalarida vakilligi va boshqalar to'g'risidagi bahslar, hayotimizdagi adovat tilining namoyon bo'lishiga misollar. Qirg'izistonda davlat va mahalliy siyosatchilar fuqarolik tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining ayrim rahbarlari va inson huquqlari himoyachilarini chet el agentlari deb ochiq e'lon qildilar. Ushbu taxminni ba'zi ommaviy axborot vositalari va tarmoq foydalanuvchilari qo'llab-quvvatladilar. Bu mamlakatning barcha fuqarolik sektorining obro'sizlanishiga va jamiyatdagi nodavlat notijorat sektorining ta'qib qilishiga olib keldi. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalarida mashhur bo'lgan koronavirusni xitoyliklar ixtiro qildi degan so'zlar ham adovat tiliga tegishli. Ushbu da'volar mantiqan shunday xulosaga olib keladiki, garchi virusning millati bo'lmasa ham, hamma narsaga xitoyliklar aybdor. Shu sababli hozirgi kunda osiyolik qiyofasiga ega bo'lgan insonlar butun dunyoda ta'qib ostiga olingan. Qanday qilib og'zaki tajovuz, haqoratli atamalar va noxoloslikdan saqlanish mumkin? Bir qator vositalar va usullar mavjud. Adovat tilini topadigan va ularga qarshi kurashadigan onlayn xizmatlar va algoritmlar mavjud. Qirg'izistonda hate speech veb-sayti 2020-yilda ishlab chiqilgan bo'lib, unda mahalliy ommaviy axborot vositalari tomonidan adovat tilidan foydalanish holatlarining tahlili keltirilgan. Ushbu xizmat yordamida istalgan matnni unda adovat tili mavjudligiga tekshirishingiz mumkin. Sayt barcha fuqarolarga, ayniqsa jurnalistlarga yordam berish uchun maxsus tekshirish vazifasini yaratdi. Shuningdek, tekshirilgandan so'ng matndagi hissiyotni ko'rsatuvchi so'zlar ro'yxati ko'rsatiladi. Ishonchli ma'lumotni soxta ma'lumotdan ajrata bilish ham muhimdir. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalarida ham, ijtimoiy tarmoqlarda ham soxta ma'lumotlarning paydo bo'lishining oldini olish maqsadida Markaziy Osiyoning jurnalistlari tomonidan yaratilgan ma'lumotlarni onlayn tekshirish xizmatlari mavjud. Ushbu manbalar har bir kishiga maxsus trening va seminarlarda ma'lumotni tekshirish ko'nikmalarini egallashga imkon beradi. Axborotni tekshirish bo'yicha birinchi onlayn manba bo'lgan faktchek.kz/Qozog'istonda
2017 yılda paydo bo'lgan. Bir yil o'tib, 2018 yılda Qirg'izistonda factcheck.kg yaratildi. Birozdan keyin shunga o'xshash manbalar O'zbekiston va Tojikistonda paydo bo'ldi. Ushbu manbalarning barchasi xalqaro faktlarni tekshirish tarmog'ining IFCN a'zolari hisoblanadi. Shuningdek, javob berish va e'tiborni jalb qilish orqali adovat tiliga qarshi turishingiz mumkin. Masalan, agar siz matnni o'qib, unda adovat tili bo'lgan syujetni ko'rgan bo'lsangiz, noo'rin so'zlar, stereotiplar, diskriminatsiya va stigmatizatsiya, zo'ravonlikka chaqirish yoki uni oqlash, jurnalist, muharrir, ijtimoiy tarmoqdagi post muallifiga matnlarning salbiy ohanglari va qamroviga ularning e'tiborini jalb qilish uchun bu haqida yozishingiz va o'z fikringizni rozilik tilida ifoda etishingiz kerak. Shu tarzda yana ko'proq insonlar adovat tilini payqashadi va unga e'tiborni qaratishadi. Adovat tiliga javob berish va unga qarshi kurashishning eng yaxshi usuli bu aholining ilmi va ma'rifatidir. Adovat tiliga qarshi kurashishning boshqa usullari: so'z erkinligi, tenglik va kamsitmaslik huquqlari himoya qilinadigan muhitni yaratish, ommaviy axborot vositalarining tengligi va xilma-xilligini ta'minlash, fuqarolarning zo'ravonlik va murosasizlikka qarshi ochiq ommaviy chiqishlari, media va axboriy savodxonlik, mas, adovat tilining har qanday ko'rinishiga qarshi muhim himoya hisoblanadi. Media va axboriy savodxonlik va axboriy madaniyatga ega bo'lgan har qanday fuqaro nafaqat o'zini, balki atrof muhit, jamiyat, davlat va dunyoni salbiy ta'sirdan himoya qilishi mumkin. Keling, xulosa qilaylik. Adovat tili leksik vositalar to'plami, to'g'ridan-to'g'ri, ochiq yoki yashirin nutq tajovuzkorligini ifodalaydigan va salbiy baholashni o'z ichiga olgan so'zlar, iboralar, zo'ravonlik harakatlariga chaqiriqlar. Shu jumladan tarixiy diskriminatsiya va zo'ravonlik holatlarini oqlash, ma'lum bir etnik guruhning jinoyligi to'g'risida da'volar, har qanday etnik guruhning ustunligi to'g'risidagi tortishuvlar va boshqalar. Ammo biz quyidagi harakatlar orqali adovat tiliga qarshi tura olamiz. Soxta xabarlar mavjud emasligini bilish uchun ma'lumotni qayta tekshirish, onlayn muloqot axloq qoidalarini o'rganish, to'g'ri, zo'ravonlikdan uzoq bo'lgan bag'rikenglikni ifodalovchi so'zlarni o'rganish, ommaviy axborot vositalari va axborot sohasida tanqidiy fikrlash va savodxon bo'lish, manipulyatsiya, tashviqotlar ta'siriga tushib qolmaslik, ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda adovat tilining namoyon bo'lishiga munosabat bildirish, undan voz kechishga va rozilik tilidan foydalanishga chaqirish.